Yevropa bu go'zallik, boy tarix va betakror madaniyat uyg'unlashgan sehrli makon. Sayohat qilish vaqti kelmadimi? Parijning romantik tongi sizni sehrli onlarga yetaklaydi. Bu shahar har bir lahzani unutilmas qiladi. Rimning ulug'vorligi va qadimiy ko'chalari o'tmish sahifalarini ochib beradi. Italiya sehri sizni maftun etadi. Venetsiyaning sokin kanallari va romantik muhiti har bir sayyohning qalbida eng go'zal xotiralarni qoldiradi. Germaniyaning tartibi va Berlindagi zamonaviy ruh sizga yangi kuch va quvvat bag'ishlaydi. Bu yerda tarix va kelajak uchrashadi. Shvetsariyaning musaffo havosi va Alp tog'larining betakror tabiati sizga haqiqiy xotirjamlik va osoyishtalik baxsh etadi. Amsterdamning shinam kanallari va rang-barang gullarga burkangan ko'chalari orasida o'zingizni xuddi ertakdagidek his qilasiz. Santorinining moviy suvlari va quyoshli sohillari sizni iliqlik va quvonch bilan kutib oladi. Mukammal hordiq shu yerda. Orzularingizdagi Yevropa sayohatini bugun boshlang. Biz sizga mukammal hordiq va unutilmas lahzalarni kafolatlaymiz.